Assalomu alaykum, assalomu alaykum qadrli do'stlar va YouTube kuzatuvchilari. Sizlar bilan har doimgidek Aslbek Uz kanali admini Aslbek bo'laman. Azizlar, bugun haftaning shanba kuni 22-avgust Farg'ona viloyati kombinat mol bozori qo'y bozorida optim narxlarini sizlarga chiqarishga harakat qilaman. Albatta, mana shu qo'ylarimizdan videomizni boshlaymiz azizlar. Albatta azizlar, mana shu qo'chqorlarimiz 2 yoshga to'lgan qo'chqorlarimizdan ko'rib turganlaringizdek boqish uchun jullarni chiroyli qilib olib qo'yilgan. 3 million so'mdan kami bor deyilyapti. Kami qanchadan bularni? Optimga nechi pullar? 2 yarimdan bo'lmaydimi? 2 million 500dan bo'lmaydi. 26dan qilib beraverasiz. 26dan qilib. Telefon raqamingizdan bormi? Nechi nomeringiz? 99li 828 1160 99 828 1160 raqamiga qo'ng'iroq qilib, mana shunday 2 yashar qo'chqorlar bola olish uchun va albatta boqib semirtirish uchun mana shu qo'ylarimizdan olishlaringiz mumkin azizlar, albatta. Kombinat optim bozoridagi narxlar bu. Albatta azizlar, mana shu yerda mana Qirg'izistonda Bishkek qo'zilari ham kelgan ekan bu yerda. Mana shularni ham narxlarini sizlarga aytib o'tib ketamiz. Albatta chiroyli, yaxshi boqadigan Bishkek qo'zi qo'chqorlarimiz. Bularni qanchadan deyapsiz? Bahosi, misol optim olganga bir 5-10 ta olganga nechi bilan qilib berasiz? 16 yarimdan qilib berasiz. 15 dan bo'lmaydimi? 15 yarimdanchi? Bo'lmaydi. Faqat 16 yarimdan, kami yo'q. Albatta azizlar, mana shu qo'zi qo'chqorlarimizni Bishkek qo'zi qo'chqorlarimizdan zarur bo'lsa ham akalarimiz nomerlarini aytib o'tib ketamiz. Bemalol qo'ng'iroq qilib kelishtirilgan narxlarda olishlaringiz mumkin. Aka nomeringiz nechi? 90li 583 17 74 71 583 17 71 raqamiga qo'ng'iroq qilib, mana shu Bishkek qo'zilarimizdan zarur bo'lsa bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Dastavkalarni ham qilib berasiz aka? O'zbekiston bo'ladimi yo faqat Farg'ona? Viloyati bo'ylab, Farg'ona viloyati bo'ylab mana shu qo'zi qo'chqorlarimizni dastavkalar ham qilib berarganlar albatta. Azizlar, mana bu yerda Qirg'izistonni Bishkek qo'zilaridan ham bor ekan, yana junlari bular hozirgi ko'rsatib o'tganimizga qaraganda yoshroq, yaxshi chiroyli boqadigan junlarni olib qo'yilgan ekan. Bu qo'zi qo'chqorlarimizni ham hozir sizlarga narxlarini batafsil aytib o'tib ketamiz. Nechi pullar bular endi? 1 million 700 mingdan kami bor. Kami qanchadan? Kami har xil. 13-14dan bo'ladimi bular? 6 teparam, past bo'laveradi. Ha, bu kichikroqlari bo'laveradi. Bu kattaroqlari 1.5 atrofida. 1.5 atrofida. Albatta azizlar, bu akamizni ham nomerlarini yozib aytib o'tib ketamiz. Olmoqchilar bo'lsa, optimga kelishtirib berishadi. Nomeringiz nechi? 90li 302 5040 90 kodi bilan 302 5040 raqamiga qo'ng'iroq qilsangiz, mana shu qo'zi qo'chqorlarimizdan zarur bo'lsa kelishtirilgan narxlarda olishlaringiz mumkin. Albatta dastavkalar ham qilib beriladi aka. O'zbekiston bo'yicha dastavkalar bor albatta. Azizlar, mana qo'zi qo'chqorlarni zo'ri kerak deganlar uchun mana dumbalarini qaranglar, dumbalari katta zo'r qo'zi qo'chqorlarimiz ham kelibdi bu yerga. Bular qayerdiki? Bo'z. Andijon viloyati Bo'z tumaniniki. Andijon viloyati Bo'z tumanining qo'zi qo'chqorlari ekan albatta sizlar. Bularda hozir sizlarga narxlarini ham aytib o'tib ketamiz. Juda ham zo'r qo'zi qo'chqorlarimizdan ekan. Bular nechi pullar endi bular? 2 million 800 ming so'mdan kami bor. Mana sori qo'zi qo'chqorlar ekan. 2 million 800 mingdan kami bor deyilyapti. Kelishtirib berilar ekan albatta. Ikkini pastda bitadimi bular? Ikkini pastda bo'lmaydi. Ikkini tepasida nechi pullar endi bular ko'proq olganga? Kelishtirib berasizlar, nomeringizni ham beraverasizmi? Nechi nomeringiz? 91li 671 93 94 671 93 94 raqamiga qo'ng'iroq qilib, mana shu qo'zi qo'chqorlarimiz zo'rini boqaman deganlar aloqaga chiqsalaring, sizlarga kelishtirilgan narxlarda beriladi albatta mana shu dumbali qo'zi qo'chqorlarimizdan. Azizlar, puli yengil qo'zi qo'chqorlardan zaril deganlar uchun mana bu yerda puli yengilroqlari ham bor ekan. Bular qayerdiki bular? Bu ham Qirg'iz, Bishkek qo'zilari. Nechi bilan bular endi arzonlari? Optimga 13dan beramiz. Optimga 13dan. 12dan ketavermaydimi optimga? Bo'lmaydi. 13dan jicha foyda qiladi. Ha, 13danga jicha foyda qiladi mana shu qo'chqorchalar. Ular yoshi qanaqa ekan endi?
6 ay 7 ay. Yani pulu yengilroq qo'zi qo'chqonlarimiz albatta 1 million 300 ming so'mdan mana shu qo'zi qo'chqonlarimizni qilib beramiz deyaptilar. Ukamizning nomerlarini ham aytib o'tkazamiz. O'zlarini qiziqtirgan qo'ylardan 5 ta 10 ta olaman deganlarga yo'lida qilib kelishtirib beradilar albatta. Nomeringiz nechchi? 99 931 8850 raqamiga qo'ng'iroq qilsalaring mana shu qo'zilarimizdan chiroyli qilib beradi. Bularda endi bitta ikkita yo'talyapti. Emlamalarini qilib berasiz. O'sha yo'taliga qarshi o'sha emlamalarni chiroyli qilib beriladi, xudo xolasa. Albatta mana shu qo'zi qo'chqonlarimizdan zarur bo'lsa aloqaga chiqinglar albatta. Albatta azizlar, mana bu yerda bola olish uchun, nasl olib ko'paytirish uchun sori qo'zi qo'chqonlarimiz ham bor ekan. 2 yashar, endi bular to'g'li aralash bu yerda qo'chqonlarimiz. Ularda hozir narxlarini ham sizlarga aytib o'tib ketamiz. Bular nechi bilan endi? 2 million 800 mingdan kami bor-a bularda. Kami qancha ekan endi bularda? 2.5 atrofida. Nam chapcha kelishtirib yasa ko'proq yanga. Albatta mana shu qo'chqonlarimizdan ham zarur bo'lsa, ukamizning nomerlarini aytib o'tib ketdik. 99 828 11 60 raqamiga qo'ng'iroq qilishlaring mumkin ekan. Hozir sizlarga mana shu qo'chqonlarimizni sheriklarini ko'rsatib o'tib ketdik. Bu qo'ylarimiz sal tozaroq ekan hozirgilarga nisbatan. Bemalol aloqaga chiqib kelishtirilgan narxlarda olishlaring mumkin albatta. Azizlar, mana bu yerda Qirg'izistonning yana Bishkek qo'zi qo'chqonlaridan bor ekan. Kattaroq uji bu qo'ylarimiz rosa uji yemlashga tayyor. Hozir bu qo'zi qo'chqonlarimiz ham narxlarini sizlarga aytib o'tib ketamiz. Albatta, oluvchilar bo'lsa bemalol aloqaga chiqib kelishtirilgan narxlarda olishlaring mumkin mana shu qo'zi qo'chqonlarimizni. Bular nechi bilan ekan bular endi? 2.5 million 2.5 million kami bor-a? Hallo. Ko'proq 10-15 ta olganga nechi bilan qilib berasiz bularni? 2 milliondan beraverasiz, dastavka qilib beraverasiz. Nechi nomeringiz? 99 828 11 60 99 kodi bilan 828 11 60 raqamiga qo'ng'iroq qilsalaring, o'sha kattalari yo kichiklari barchasidan bor ekan, sizlarga chiroyli qilib dastavkalari qilib berilar ekan mana shu qo'zi qo'chqonlarimizdan albatta azizlar. Keyingi navbatdagi qo'chqonlarimiz qisori qo'chqonlarimizdan albatta. Bular qayerda qo'ylari endi aka? Surxondaryoda qo'ylari ham kelibdi bu yerga. Ko'rib turganlaringdek juda ham zo'r boqadigan dumbali qo'chqonlar. Yoshi qanaqa ekan bularni? 2 yosh. 2 yosh, a? Nechi bilan deyapsiz bularni endi? 3 million. 3 milliondan kami bor-a? Bular bolaga olinaveradi endi, qo'yga qo'shgani rosa zo'r qo'chqonlarimizdan aka mana. Ko'rib turganlar 3 milliondan kam bor deyapsiz. Kami qanchadan endi bular? Bo'ladi, 1-200 ming tushib beraveramiz. 2.5 ni pastda bitmaydimi? Yo'q, tepasida. 2.5 ni tepasi. 1-200 ming tushib beraveramiz. Ko'proq olganga kelishtirib berasiz. Shunday. Dastavka ham bor. Bor. Nomeringiz nechchi? 99 kodi bilan 563 43-45 99 kodi bilan 563 43-45 raqamiga qo'ng'iroq qilsalaring, mana shu Surxondaryoda qisori qo'ylaridan zarur bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishlaring mumkin. Qo'yga qo'shgani ham albatta va boqib semirtirib zo'r qo'y boqaman deganlar uchun mana shu qo'ylarni tavsiya qilardim. O'zbekiston bo'yicha dastavka qilib berasiz? Dastavkalarimiz O'zbekiston bo'yicha bor ekan albatta azizlar mana. Albatta keyingi navbatdagi qo'zi qo'chqonlarimiz Surxondaryoda qo'zi qo'chqonlar ekan. Hozir ko'rsatib o'tganlarimizni bular yoshiroqlar ekan. Bular qanchalik endi yoshi bularni? 5 oy 6 oylik qo'zilardan endi, 5 oy 6 oylik qo'zilarimizdan ham bor ekan. Bularni narxlari qanaqadan endi? Har xil 16-17. Bularda bir 13-14 dan berib olmaysizmi? Hamma optimga berasiz. 13-14 mana shu qo'zi qo'chqonlarimiz berib olar ekan. Surxondaryoda yaxshi qo'ylaridan ekan albatta mana shu qo'ylarimiz. Nomeringiz nechchi? 91 641 42 642 91 kodi bilan 642 71 76 raqamiga qo'ng'iroq qilib mana shu qo'ylarimizdan zarur bo'lsa bemalol aloqaga chiqib olishingiz mumkin. Dastavkalarimiz qanaqa bo'ladi endi aka? O'zbekiston bo'yicha bormi? Ha, O'zbekiston bo'yicha dastavka qilib berasiz. Dastavkalarimiz ham bor ekan O'zbekiston bo'yicha. Chiroyli narxlarda kelishtirilgan holda berarganlar, shu 5 ta 10 ta olganlarga arzon qilib
Birler ki mana şu qo'zi qo'chqorlarimiz albatta. Sizlar bugungi bazarımızda sog'liq qo'ylar kirmayapti. Shu sababli sizlarga qo'chqor qo'ylarni qisqacha bo'lsa ham ma'lumot berishga harakat qilyapman. O'zlaringizni qiziqtirgan savollarni albatta kommentariy yozib qoldirishni unutmanglar va albatta akalarimiz bilan bog'lanib, chiroyli qilib kelishtirilgan narxlarda olinglar. Sizlar bilan har doimgidek Aslbek Uz kanali admini Aslbek bo'ldi. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha omon bo'linglar.